10-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni vatanimizning eng olis hududlaridan biri So'x tumanida ham ko'tarinki ruhda katta tantana sifatida nishonlandi. Tadbirda so'z olganlar yurtimizda prezidentimiz tashabbusi bilan ta'lim sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar, ustoz murabbiylarning jamiyatdagi o'rni xususida alohida to'xtalib o'tdilar. Darhaqiqat chinakamiga qadr topgan inson barcha ezgu ishlarga qodir bo'ladi. Barkamol avlodni kamol toptirish, har tomonlama komil insonning voyaga yetkazishdagi qilingan mehnat esa eng buyuk va ezgu amallardandir. Tadbirda ishtirok etgan mehnat faxriylari, sohada o'rnak bo'lgan o'qituvchi va murabbiylarga tuman hokimligi hamda xalq ta'lim bo'limining esdalik sovg'alari tantanali tarzda topshirildi. Mahalliy san'atkorlar va maktab o'quvchilari tomonidan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar, maktab va muallim hayotidan tayyorlangan sahna ko'rinishlari barchaga birdek manzur bo'ldi. O'qituvchini obro'ni ko'taryaptilar, o'qituvchining maoshi, jamiyatdagi mavqei kundan kunga ortib bormoqda. Bu quvonarli hol. Men ishonamanki, shu So'xlik o'qituvchilar shu zamon bilan hamnafas, zamon bilan hamqadam bo'lib, So'xda ta'lim-tarbiya jarayonini mazmun va sifatiga e'tibor berib, shu yoshlarimiz vatanparvarlik, insoniylik ruhida ta'lim-tarbiya berib, ularga shu barcha o'zlaridagi bilim, mahorat va kasblarni o'rgatadilar deb ishonaman.